Май. Маю. Просто тут. Пошла. Маневр предельный. Все. 9 mart günü Rossiya harbiylari Ukrainaga yana kuchli raketa hujumlari uyushtirdi. Ammo bu safar zarba nafaqat keng ko'lamli, balki ko'p darajali ham bo'ldi. Zarbalar bir vaqtning o'zida turli raketalar orqali amalga oshirildi. Rossiya qurolli kuchlari tomonidan Ukraina hududini o'qqa tutish taktikasi yana qanday o'zgarishga uchrashi mumkin? 9 mart kuni kechqurun Ukraina osmonida uchgan 8 turdagi raketadan 3 tasini Ukraina havo hujumidan mudofaa tizimi urib tushira olmaydi. Gap X-47 Kinjal, X-22 va yerdagi nishonlarga hujum qilish uchun modifikatsiyalangan C-300 raketalari haqida bormoqda. Ruslar bu safar ham xuddi kuz va qishda bo'lgani kabi Ukrainaning energetika tizimiga zarbalar berdi va X-31P kabi radarlarga qarshi raketalar yordamida Ukrainaning havo hujumidan mudofaa tizimini yo'q qilishga harakat qildi. BBC News nashrining Ukraina hukumatidagi manbasi hujumdan bir necha kun oldin ko'priklar va temir yo'l liniyalari yangi yalpi hujumlar nishoniga aylanishi mumkinligi haqida allaqachon ogohlantirgan edi. Rossiya armiyasining qish oylarida Ukrainani muzlatish va zulmatda qoldirish rejasi muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Endi ular energetika tizimlaridan transportlarga hujum qilishga o'tishi mantiqan to'g'ri bo'ladi. Ma'lumki, Rossiya harbiylari uzoq vaqtdan beri Ukrainaga g'arb qurollarini yetkazib berish yo'llarini kesib qo'yishni orzu qiladi. Boshqa tomondan, rus harbiylarining harakatlaridan mantiqiylikni topishga urinish hozirgacha befoyda ish bo'lib qolmoqda. Negadir biz isitish mavsumining tugashi va Ukrainani muzlatish strategiyasini davom ettirishning aniq ma'nosizligi raketalar urushiga nuqta qo'yadi deb hisoblagandik. Lekin aftidan bunday emas, deydi Strategiya Ukraina Global Tadqiqotlar Markazining xavfsizlik bo'yicha mutaxassisi Pavel Lakichuk. Uning ta'kidlashicha, buning sababi shunchaki Rossiya harbiy rahbariyati tafakkuridagi inertsiya yoki oddiy nomuvofiqlik bo'lishi mumkin. Bu urushda ruslar ko'pincha o'z xatti-harakatlarining mantiqsizligini ko'rsatdi. Shuning uchun dushman energiya infratuzilmasini o'qqa tutishdan transport infratuzilmasiga hujum qilishga o'tishi yoki yo'qligini taxmin qilishga urinishdan ma'no yo'q, deya qo'shimcha qilgan Lakichuk. Ukrainaning transport infratuzilmasiga 2022 yilning yoz va kuzida berilgan zarbalar bunday hujumlardan samaradorlik past bo'lishini ko'rsatdi. Biroq ruslar zarbalarni to'xtatmadi, deydi Lakichuk BBC nashriga bergan intervyusida. 2022 yil aprel oyidan boshlab Rossiya armiyasi Dnestr daryosi ko'rfazidagi ko'prikka 10ga yaqin raketa zarbalar berdi. Mahalliy hokimiyat o'sha paytda ko'prik jiddiy shikastlangani va uni qayta tiklashning imkoni yo'qligini ma'lum qildi. 2023 yil fevral oyida ruslar yana shu ko'prikka hujum qildi. Bu safar dengiz droni bilan. Krivoy Rog yaqinidagi Karachunovskiy suv omborining 90 yillik to'g'onini buzish uchun ruslar 7 marta raketa zarbasi berish kerak bo'ldi. Shuningdek, rus qo'shinlari yozda Cherkas yaqinidagi ko'prikni ham buzishga harakat qildi, ammo keyinchalik ko'prik orqali avtomobil va temir yo'l aloqasi qayta tiklandi. O'z navbatida Ukraina qurolli kuchlariga Kherson yaqinidagi Antonov ko'prigini Rossiya kuchlari uchun yaroqsiz holga keltirishga bir necha hafta va AQShning HIMARS tizimlarining bir necha zarbasi kerak bo'ldi. Ko'priklarni nishonga olish qiyin, raketalarga aniqlik yetishmaydi. Ular ko'prikning chetini zararlaydi, vantlarni uzadi, asosni teshib o'tadi va nihoyat daryoda katta vayronkorlik sodir bo'ladi, deya tushuntiradi ukrainalik harbiy kuzatuvchi Kirill Danilchenko. Raketani bunday nishonga aniq uchirish juda qiyin. Rossiya Federatsiyasida mavjud raketalar aniqligi bilan ko'prik tayanchini urish va yo'q qilish bu shunchaki lotereya, deydi Danilchenko. Rossiya keng ko'lamli urushning bir yili davomida Ukrainadagi temir yo'l aloqasini yo'q qila olmadi. Moskva elektr tortish podstansiyalariga zarba berishga urindi, biroq ukrainalik ta'mirlovchilar ancha tez ishladi. Kuchli zarurat tug'ilgan joylarda esa teplovozlardan foydalanildi. Biroq bu Rossiya harbiylari ko'priklar va temir yo'llarga yangi raketa hujumlarini amalga oshirmaydi degani emas, deb hisoblaydi Pavel Lakichuk. 9 mart oqshomida ko'rsatganidek, ular doimo o'z hujumlariga yondashuvni yaxshilashga harakat qiladi. Yalpi raketa va havo hujumlari taktikasi qandaydir tarzda tubdan o'zgardi deyish, menimcha noto'g'ri.
Düşman türli qurollar bilan bir necha yo'nalishda vaqt va nishonlar muvofiqlashtirilgan qo'shma zarbalarning taktik usullarini takomillashtirishda davom etmoqda, deya ta'kidlaydi Lakichuk. Mutaxassisning ta'kidlashicha, ruslar bu hujumga sezilarli darajada tayyorgarlik ko'rgan. Buni MiG-31K ning Kinjal raketalari tashuvchisining o'quv parvozlari tez-tez o'tkazilgani hamda Rossiya taktik va strategik aviatsiyasining raketalarini uchirish bilan bog'liq bo'lmagan boshqa harakatlari tasdiqlaydi. Bu borada Ukrainaning turli mintaqalari ustida aniqlangan havo sharlarini ham qayd etish mumkin. Ularning maqsadi Ukraina havo hujumidan mudofaa tizimlarining joylashuvini aniqlash edi. Har xil turdagi raketalar X-31P, X-59, X-22 va kinjallarni aralash qo'llashdan maqsad shuki, dushman bizning havo hujumidan mudofaa tizimimizning ishini murakkablashtirmoqchi. Bu raketalar turli xususiyatlarga va turli uchish xususiyatiga ega. Biroq asosiy qo'llanilayotgan qurollar bombardimonchi samolyotlardan otilayotgan X-101, X-555 va Kalibr raketalari bo'lib qolmoqda. Ular esa dushman arsenalida tobora kamayib boryapti, deydi Lakichuk. Rossiyada hech bo'lmaganda ba'zi turdagi raketalar zaxiralari tugab borayotgani mumkinligiga dalil sifatida ularning Ukraina hududini yalpi o'qqa tutish amaliyotlari orasidagi vaqt 2 hafta va undan ko'proq muddatga cho'zilib borayotgani keltiriladi. Boshqa tomondan esa ruslar o'z qanotli raketalar zaxirasini tugatgani haqidagi da'volar 2022 yil mart oyidan beri aytib kelinmoqda. Dushman uchun zaxiralar yoki ishlab chiqarish hajmlari bo'yicha cheklovlar masalasi aslida aktual emas. 6 ta kinjal ishlab chiqarish uchun Rossiya harbiy sanoat kompleksiga 3-6 oy kerak bo'ladi, deb yozadi Defense Express harbiy tahlilchisi Ivan Kirichevskiy. Rossiya harbiy sanoat kompleksi hali ham oyiga 40 tagacha X-101 va 20 tagacha 3M14 kalibr raketalarini ishlab chiqarish tezligini ta'minlay oladi. Masalan, ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, fevral oyida Rossiya Qora dengiz floti har birida 20 tadan kalibr raketasi bo'lgan yanvar va fevral oyi partiyalarini bir oy ichida qabul qildi, deya qo'shimcha qiladi u. Shunday ekan, Rossiya qurolli kuchlari har bir yalpi hujumdan so'ng o'z raketa zaxiralarini juda tez bo'lmasa ham qisqa vaqt ichida to'ldirishga qodir. Bunga qo'shimcha ravishda Ukraina harbiy havo kuchlari qo'mondonligi matbuot kotibi Yuriy Ignat Rossiya armiyasining qanotli bombalarini Ukraina uchun yangi tahdid deb atadi. Rossiya aviatsiyasi hozirda qanotli bombalarni uchiryapti. Bu qanotlar bilan jihozlangan va o'nlab kilometr masofaga uchishga qodir aviabombalar. Bunday qurolga ega Rossiya samolyotlari Ukraina havo mudofaasi zonasiga kirishi shart emas, degan Ignat. Bu bombalar biz uchun yangi chaqiriqqa aylanmoqda. Chegaralarimiz yaqinida Rossiya samolyotlari paydo bo'lishining oldini olish uchun uzoq masofali zenit raketa komplekslari va zamonaviy qiruvchi samolyotlardan foydalanishimiz kerak, deya ogohlantirgan u. Rossiyaliklarning yangi taktikasi havo hujumidan mudofaa tizimlari ishini murakkablashtirmoqda. Ammo bizda mavjud bo'lgan vositalar bilan urib tushirish mumkin bo'lgan raketalar ko'rib turganingizdek urib tushirilmoqda va hatto bunday katta yalpi hujumda ham samaradorlik ancha yuqori. 48 qanotli raketadan 34-tasi urib tushirildi. Shuningdek 4 ta Shahid droni ham yo'q qilindi, degan Yuriy Ignatov.